Ha, ketyapsanmi bolam? Qara. Bo'ldi, tezlashinglar. Uzr aka. Zo'r o'yin bo'ldi ya. Alo. Necha necha Bo'ldi, yutdik? tezlashinglar, mana bu ketib qoldi-yu. Bo'ldi, tezlashinglar. Uzr aka. Ha, mayli, chiqsa yo'q. Yaxshimisizlar bolalar? Yaxshi. Charchamayapsizlarmi? Aqlli bola ekansizlar. Bugun o'qish yo'qmi deyman, a? Mana buni senga. Mana buni senga. Yeb olasizlar, xo'pmi? Mayli, o'ynayveringlar borib. Yaxshichi, yemaganimiz ma'qul. Oyim har kimni ham qo'lidan narsa olib yemagin deganlar. Ha, ketyapsanmi bolam? Qara. Boshqa begonalarning qo'lidan umuman hech narsa olib yemagin. Tushunarlimi? Lekin zo'r narsaga o'xshyapti. Men yeyman.